bismillah vassalotu vassalam va bad telefondan televizordan aytilingan azonlar azonni o'rniga o'tmaydi bu azon har bir masjidda har bir joyda azon o'zi aytilishligi kerak bo'ladi ollohu alam hozir masalan mani mubashir ya'ni e, to'g'ridan to'g'ri onlaynda ko'rsatib turadi saudiyadagi haromdagi namozni o'shani azoni azonga o'tib ketaversa butun dunyoga azonga azon azon o'tib ketishi kerak vaqti to'g'ri kelsa agar bu narsa misrda ham chiqdi tavhidul azan degan bir masala azarda shu masala ko'tarilindi ya'ni azonni birlashtirishlik shaharda bitta joyda azon aytilinadi radio uslubida hamma masjidlarga radio o'rnatib chiqdi o'sha paytda shuni qo'shadiyu bitta joyda azon aytadi hamma machidda mikrofondan azon chiqadi tavhidul azan deb bunga kimlardir fatvo berdi lekin shayxlar rabboniy shayxlar ulamolar hammasi qarshi bo'ldi bu narsaga bu mumkin emas ya'ni azon birinchidan bu sunnatga teskari narsa har bir joyda o'zi aytilishli kerak bo'lgan ibodat bu azon bu ibodat u ibodatni bitta kishi qilib turib qo'yib hamma joyga o'tib ketaverishligi bo'lmaydi har bitta maschidni o'zini azoni bor o'zi ibodati bor o'sha uchun ham agarda bitta joyda bo'laveradi deyditgan bo'lsa bir biriga yaqin masjidlar masalan mikrofoni bir biriga eshitilinsa unda aytilingan azon bilan bu masjid beazon namoz o'qiversa bo'ladi degan gap chiqishi kerak chunki azon eshitilindi hamma joyga o'tib ketdi mana dunyoga azon aytilindi hammaga bitta azon bu bilan ibodatni yo'qotishlik bo'ladi alloh subhanau va taolo bizdan buni xohlamadi ya'ni bo'lib ham yana qancha muazzinlarni ishsiz qoldirib qancha ajr savobdan quruq qoldirdi muazzinlar azon aytadi unda e, rasululloh sollallohu alayhi vasallam safarga bir kishilarni jo'natishlik paytlarida aytganlar agarda sen ochiq joylarda cho'l joylarda bo'lsang ham azon aytgin seni eshitgan har bir narsa o'shanga guvoh bo'ladi ya'ni birorta jinlar yoki farishtalar yoki bir jonsiz narsalar bo'lsa ham o'sha bu, bu insonga bir e, o'shanda manfaati bor o'sha guvoh bo'ladi demak bu azon bu ibodat bo'lgan narsa mikrofondan e, bu magnitafonlarda aytilingan narsalar televizordan boshqa narsadan aytilingan azonlar azon hukmiga o'tmaydi allohu alam